Assalomu alaykum, hurmatli mijozlar. Mayhouse kuzatib borayotganlar. Sizlarga Yunusobod tumanida joylashgan 3.5 sotuv maydoniga ega bo'lgan uy-joyi reklama asosida video obzorini qilib beraman. Lokatsiyasi juda ham yaxshi joyda joylashgan. 2 qavatli bino, binoni umumiy kvadrati 250 kvadrat metr. 4 xona, 3 sanuzel bor. Joyda hovlida letni kuxni joylashgan. Va imoratni ko'rinishi. Ko'rib turgan joyida kuxni va sanuzel joylashgan. Va bu yo tarafda asnoviy bino 2 qavatdan iborat. 2 ta 3 ta mashina sig'adiganlik joyi bor. Endi uy ichiga kiramiz. Kirishimiz avvalo xol. Bu xolning размеri 7x5. Ya'ni zal o'rnida foydalaniladi. Bu joy va bu joydan o'tib kuxnaga kiramiz. Kuxna mebel va texnikalar bilan jihozlangan. Ko'rib turganingizdek, xolodilnik, mikrovolnovka, televizor va tashqariga chiqish uchun eshik qoldirilgan. Yaxshi vichka o'rnatilgan. Misol ovqat qilgan paytda ham hidi zal tarafiga boshqa xonalarga tarqamaydi. Bu joyda sanuzel joylashgan. Va tashqari tarafdan kirishga eshigi ham qoldirilgan. Demak, bu sanuzel tashqari tarafga ham va uy ichidan kirsa ham bo'ladi. Shunaqa qilib, udobniy qilib planirovkasi qilingan. Demak, bu joyda sanuzel bor. Xohlaganligi chashaga, unitaz, rakvina va dush kabinka. Ko'cha tarafdan darvoza hamda eshik. Bu joyi mana uy ichidan ko'rsatyapman. Prixoshka eshigi orqali uyga kirsa bo'ladi. Shkaflar yasatilgan kupeni. Bu joyda kichikroq xol. Va gostevaya spalniya. Birinchi qavatda zal, kuxna, 2 sanuzel va gostevaya spalniya bo'ldi. Bu mana 2-chi qavatga ko'tarilayotganimiz edi. O'ng tarafda bolalar uchun ajratilgan xona bor. Bolalar uchun qulay qilib qo'yilgan, dars qilish uchun. Ikkinchi qavatga ko'tarilamiz. Bu taraf mansarda qismi trenajyorni o'rnatilgan. Namashni kinoteatr proyektorli ishlaydi. O'ziga xos juda ham chiroyli qilib remont qilingan. Ko'rib turgan joylarda uyga chirrak qismi. Va ota-onalarga mo'ljallangan spalniya komnata.
ichida o'zining udobstvosi alohida qilingan. Bu joy arendaga topshirilyapti. 3,5 sotuv maydonga ega bo'lgan joy. 4 xona, binoning umumiy kvadrati 250 kvadrat metr. Bu videorolik reklama asosida bo'ldi. Ma'lumot uchun telefon raqamini yozib qo'yaman. Bemalol telefon qilib, to'liqroq ma'lumotga ega bo'lishingiz mumkin. Yunusobod tumani, Shahristanskiyda joylashgan uy-joy.